90% o'quvchilar aynan mana shu savolda xato qilishyapti. Ko'k avtomobil haydovchisi qaysi yo'nalishlarda harakatlanish ruxsat etilmaydi? Ko'pchilik xatosi savolni oxirigacha o'qishmayapti. Ya'ni bu nima deyapti? Etilmaydi. Ko'pchilik noto'g'ri o'qib, etiladi deb boshqa noto'g'ri variantni belgilab qo'yishyapti. Xo'p, endi rasmga e'tibor beramiz. Ko'rib turganingizda birinchi e'tibor berish kerak bo'lgan narsa bu yerda bizning znak. Vaqtinchalik taqiqlangan znak. Ya'ni o'ngga taqiqlayapti. Demak, bizga birinchi taqiqlangan yo'nalish o'ngga ekan. Birinchi variant olib qo'yamiz. Xo'p, to'g'riga bu yerda ruxsat etilgan. Bizda nima so'ragan edi? Ya'ni etilmaydi, ruxsat etilmaydiganini. Demak, ikkini olib tashlaymiz. 3 va 4 e'tibor beringlar. Avtomobilingiz qaysi polosada turibdi? 10 polosada. 10 polosadan har doim chapga qayilish va qayrilib olish ruxsat etilmaydi va chap polosadan o'ngga ham mumkin emas. Shu esingizdan chiqmasin. Demak, 1 ga, 3 ga va 4-yo'nalishdagi bizda taqiqlangan. Demak, to'g'ri variant 1, 3, 4 yo'nalishlari. Iltimos qilamiz, savolni oxirigacha yaxshilab o'qinglar. Bu videoni prava olamayotgan do'stingizga yuborib qo'ying.